mamlakatimizda so'nggi 5 yil davomida gender tenglik masalasiga ulkan ahamiyat bermoqda. Gender tenglik Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan alohida e'tibor qaratilayotgan va qo'llab-quvvatlash zarurligi e'tirof etilayotgan muhim masalalardan biri hisoblanadi. Gender tenglik tushunchasi jamiyat hayoti va faoliyatining barcha sohalarida, shu jumladan siyosat, iqtisodiyot, huquq, madaniyat, ta'lim, ilm-fan, sport munosabatlarida xotin-qizlar va erkaklarning huquq hamda imkoniyatlarining tengligini anglatadi. Gender tenglikni ta'minlashning asosiy tamoyillari qonuniylik, demokratiya, ochiqlik, oshkoralik. Davlat xizmatidagi rahbarlik lavozimlarini egallash uchun tanlovda xotin-qizlar va erkaklarning teng ravishda ishtirok etishi O'zbekiston qonunchiligi bilan kafolatlangan. O'zbekistonda 2019-yil 2-sentyabrda 562 sonli O'zbekiston Respublikasi xotin-qizlar va erkaklar uchun teng huquq hamda imkoniyatlar kafolatlari to'g'risidagi qonun qabul qilingan. O'zbekistonda gender tenglik bo'yicha komissiya 2019-yildan boshlab ish yuritib keladi. Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Narbayeva O'zbekiston Respublikasi gender tenglikni ta'minlash masalalari bo'yicha komissiyasining raisi hisoblanadi.